Dada, Malibuingizni purib, oltini yo'q qilib, labo qilib qo'ydim. Ha, zarar ko'rdi, yana mashinani urdingmi? Dada, наоборот, zo'ru, полоса ga kelganingizda bunday qilib qarab qo'yasiz, bosmadimmi deb. Ye, dadam yangi mashina olibdimi? Solishli ekan. Dada, Ha. Ruslan aka ukalari bilan urdi. Nima yuradi? Ko'ziga отвертка tiqib oldim. Onang nimaga shunaqa qiladimi? Choling berganmisan? Dada, qarang, fint ko'rsataman. Yo, bolam, bolam. Hech narsa qilmadi. Ye, onangni. Dadammi? Men sizni ko'ryapman. Hormanglar, hormang. Ey, qochmang. Yuzingizni skrinshot qilib oldim ko'zimda. Ayam qiladi. Jon bolam, faqat ayangizga yetmay, xo'pmi? Xohlagan narsangizni olib beraman. Rosa. Qaydan olding qo'lingdagini? Aytaman, ona aziz, dadamni bitta toltayda bitta qiz bilan ushlab oldi. Yetmayman deganing-ku. Aytaman, aytaman, gitasi yo'q ekan ichida. Men diskotekaga bormoqchi edim gitada, tufli bor joyga. Aya bitta toltayda bitta qiz bilanchi gaplashib turishgan ekan. Aytma, PlayStation beraman dedi. Yo'q deb sizga aytdim. Men echkimanda. Xotin, nima olib bering? Aya, fatality qiling. Aylananaya, тебя люблю. Oy, yondirar ekan bu go'zal tuyg'u. Nimaga qizlarga layk bosdingiz? Nima deysiz? Qo'lim qichidi. Qo'l qilasiz, man ketdim uyga. Ha, tishimni bermang. Qayerga ketyapsan? Oyimnikiga. Ertaga ketasan. Hozir oying bilan gaplashdim. Mana eshik. Bizga kelmasin. Sizni xizmatingizni qilsin, toshday qotib. Baribir ketaman. Ey, to'xta. Qornim ochib ketdi. Kalmaslar bilan tuxum pishirib ber. Keyin ketaverasan. Bo'pti. Завтрак ingizni tayyorlab berib ketaman keyin. Nechta? To'rtta tuxum bilan bitta kalmasa yetadi. Qornim ochib ketdi. Bo'pti, man ketdim, o'sha qizlaringizga layk bosib o'tiravering. Nima deysiz? Kiyimim dazmollanmaganda ishga borsam xotinim yo'q ekan deb kulishmasin. Bo'pti, kiyimingizni dazmollab beraman, keyin ketaman. Пожалуйста, пожалуйста. Kim yo'q deyapti sizga? Ichimdan o'tayotganini faqat unitaz biladi. Yuravering shu qizlaringizga layk bosib, man ketdim. Ha, ko'zingga ham o'lgir, ketsang ketaver. Men sen tug'ilgan kuningga Valna холодильник ini ani kulleri boridan заказ qilib qo'yibman. Suvlarni ichib, maza qilib ishlatasan degandim. Valna o'zimizni milliy brend hisoblangani uchun kirmoshni ham ishlab chiqarayotgan ekan. Undan ham заказ qilgandim. Bilasanmi nimadan заказ qildim? Uzum marketdan заказ qildim. Hozir kelyapti. Endi senga nasib qilmagan ekan. Endi kimgadir nasib qilgan ekan. Endi bilmadim, endi kimga nasib qilgan. Endi mayli, bir umr ishlatasan deb o'yladim-da. Mayli, ketaver. Давай. Bo'pti. Bir umrga qolaman. Keyin ketaman. Ha, ketaman deyodi-yu. Yashamayli ekanda. Ya ko'zing yo'lay bo'lgunlar, nima bo'lyapti? Ha? Ambulatoriyaga admin qilaman, nima bo'lyapti? E, qo'yog'lar, nima baqiryapsanlar? Assalomu alaykum, jigarlar. Assalomu alaykum, rais buva. Biz Hindistonga ketyapmiz, rais bu. Bizni Hindistonda ham muxlislarimiz ko'p ekan. Endi Bambe ligada jang olib boramiz. Yo, Bambeyga borasanmi, Qatortolga borasanmi? Baqirmasdan shug'ullansang bo'ldi. Bolalar uyg'onib ketmasin. Saturn do'stim, seni sog'indim. Shu yerdaman-ku do'stim. Oktagon liga. Baqirma dedim, baqirma. E, Tohirjon, yaxshimisiz? Endi foto, endi fama shikishki baba. Ya so'rashib qo'yaylik. So'rash 100 dollar. E, siz ham kuchayib ketdingiz, Tohirjon. Oldingizga yaqinlashib bo'lmaydigan bo'lib ketibdi. Mahallada nima muammo, nima kamchilik ekan? Nozimjon? Keling, rais buva. Ye, nima bo'ldi? Qizamiq toshib ketdimi? Yo'q, batillariga зеленка surkashdan o'ynadi. Yutib qo'ydim-da. Mayli, rais buva, keyin gaplashamiz. Ishdan yirtishdan o'ynatdi deydi. Ishton yirtishdan? E, mahallaga nima bo'lyapti o'zi? Mahallani obodonchiligiga qarashimiz kerak. Kuchaymi? Yetma, aka. Bakir! Voy Bakir! Bakir! Olay, mahallada it ko'payib ketdi. Jam, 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 qora, qora. Salaydan ikki chekimni osab chiqay, mahallani aylanib chiqay. Shu kunlarda rais buvam kayfiyati sollo. O'ldi, o'ldi. Buyingni Amerikan massisi bilan jag'ingga solaydi. Qo'rqitib yubording, nima bo'lyapti o'zi mahallaga? Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz oyiga qancha daromad qilish kerak? 20 ming dollar topishlari kerak, 18 ming dollar manga расход qilishlari kerak. Oyiga 20 ming dollar? A siz Jennifer Lopezsizda, to'g'rimi? A? William Shakespeare'ni qizimi, Mark Twain'ni ammasimi? Ana yerda dadang senlarni boqaman deb 3 million oylikqa jigari ezilib yotibdi. Tur yo'qol. Jonim, man ham o'zgardim, o'zgasiga ketmadim. Обращение. Mahallaga nima bo'lyapti? Ey, urushmang. Barsa zo'r, Real zo'r deb urushasanlar. Internetda ham shu ahvol. O'sha Barsadagi Yamal ikkita non olib kirdimi uyingga? Yo'q. Seni tanimaydi hamda. Mbappe 2 kilo go'sht olib kirdimi bolalaringizga yediring deb? Yo'q. 5-2 yo'qol. Fiskal Barsa, fiskal Kataloniya. Asidojon. Nima olingiz uylantirmayapsiz? 35 ga kirdi. Tinchlikmi? O'zidan so'ray. Nima Agueroga o'sha karlab qo'yadingmi? Doktor Puturga bordingmi? Uyalaman-da rais buva. A, uyalasa, ertaga polni uyalib yurishingga to'g'ri keladi. Yuringlar bu yoqqa. Ko'ryapsanmi, atala O'zbekistondagi nomer 1 urolog. Farzand ko'rolmayotgan erkaklarni operatsiya qilib, farzand ko'rishiga sababchi bo'layotgan urologlardan bittasi shu bo'ladi. Urologiya bo'yicha nima muammo bo'ladigan bo'lsa, mana shu odamlarga murojaat qilinaveradi. Doktor mo'balan bitta ko'rib qo'ying, fitfilonga kirgan, hali ham uylanmagan. Aka, o'g'lingiz tekshiruvlardan o'tdi. Hamma yo'g'i soppa sog'lom. Ha, qo'yag'imga uylanmayapsan bo'lmasa. Soling qo'shni, soling. Soling. Bizni ovora qildimi? Endi mana qilib yuradigan qilib soling. Assalomu alaykum. Shashlik bormi? Bor aka. Menga bitta qo'y. Manga ikkita tovuq. Bo'ldi, yes qilamiz. Aka, mana aytgan qo'yingiz. Siz jinnimisiz? Singlim, mana siz aytgan ikkita tovuq. Men. Sen jinnimisan? Men senga shashlik aytganman. Aka, narsalarni olib kelyapman-da. Ha, bo'pti, hozir shashlik aytib qo'yaman. Salat yeymizmi? Sezar olib kel. Manga Napoleon. Akajonim, so'raganingizdek Sezar bilan Napoleon. G'alati turadisanmi, ya? Tutiyda uxlab qolganmi, bilmayman. Ey uka, shashlik bo'lib qoldimi? Bo'p qoldi aka, bo'p qoldi. Hozir 5 minutda chiqadi aka. Menga qara, shashlikni atmay qil. 5 barmoq olib kel bizaga. Mana aka. Uzr aka, mana. Mana aka 5 barmoq. Siz jinnimisiz? Ko'ngilli ham aynitib yubordingiz. Boring, bitta yaxshi suvingizdan olib keling. Akajon, suv so'rovdingiz, Flavis. Amerikadan keltirilgan moviy malina ta'mi, yangi chiqqan. Ichib ko'ring, o'ta mo'tadil. Subtropik mamlakatlardan ham topa olmaysiz. Bitta iching, iching. Siz ham iching. Вообще ta'mi zo'r ekan, a? Aka, O'zbekistonda любой do'konlardan topsangiz bo'ladi. Suv desa yaxshisini olib kelar ekansan-mi? Shustri. Menga qara, biz turmoqchimiz. Faqat dollarda-da, maydalab bergan. Bo'ldi, aka, maydalab beramiz. Maydalama uni yirtib. Ye, so'm qilib kel, so'm. Yo, xavotir olmang, so'm qilib beramiz. O'tkir. Bu akaga 100 dollar maydalash kerak ekan, berib yubor. Mana aka, 1200 dan maydalayapmiz. Ishonmasangiz sanab oling. Yashamayli ekan de. Yasha, hoy! Hoy, hoy, Yasha, hoy! hoy, hoy, Yasha, hoy! hoy. A, parosati yo'q, nososiramay o'la. A bolalarni so'kormang. Hozir hoy hoy qilib qo'yaman, jim o'tir. Yasha, hoy! Hoy, yoy. Chiroyli qil, jahl qilmasdan. Yasha, hoy! Hoy, hoy. Bitta ichni beringlar. Neyini ammasini uyini talashyapsanmi? Dada, olma bermayapti. Meniki bu. Ko'kkini ich yeysanlar mana shu olmani. Dada, hammasini yeyolmaymiz. Yeysan! Tez-tez bo'l, yana bir so'mka turibdi. Yeysanmi? Ikkinchi aka ukalar narsa talashishgan, Voy dadasi, bolalarimga nima qildi? ko'kib qoldi. Endi nima qilamiz? Ha, hozir klizma chaqirganman. Yana o'zi ham keldi. Kimdan boshlaymiz? Rahimboy o'g'lim, qaydasan? Zapravkadan chiqdim, dada, tinchlikmi? Kim bilan kelading? Shu Ruslan ukam yeysiz. Dada, mana hozir qaytaman, esimdan chiqib qolibdi, uzr. Tez-tezga qo'y yog'i. Bu darmet bolalar dastidan Xonsaroyda Megaplanetda oldida joylashgan Xonsaroy yulduzi loyihasida uy olib chiqib ketamanmi deyman-da. Gazga hayda. Gaz oldim, dada. Senga gaz olamiz. Ha, farosati yo'q. Dadam uxlayapti ham demaydi. Boshimda, qoq boshimda. Xo'p. Hozir somsaxonaga sous qilaman.